Uf. Hojim, Andijonda tuzukroq do'kon bormi o'zi? Charchab ketdim-ku. Yurmasang bitta do'kon ko'rsataman. Hey, bunaqasi Toshkentda ham yo'q. Ketdim. Ule. Hojim, qayerga olib keldingiz meni? Mendan tuzukroq do'kon so'rovmidi? Andijon 4-mikrorayonda joylashgan Baraka Optim do'koniga olib keldim seni. Yo'ring tuzukroq do'konni ko'rsatsangiz. Bu yoqqa kel. Libboy turdagi yo'qlar. Xohlagan turingdagi choylar. Bu yoqqa Libboy firmandagi shampunlar, Libboy firmadagi parashyotlar. Yuri. Libboy turdagi chaqchuqlar. Bu yoqqa qo'li borib ketdi do'konda assortiment ko'pligi. Endi u yog'ini o'zim afor qilib beraman. Ketdi. O'rtoqlar, go'sht deysizlarmi, kalbasa deysizlarmi, sosiska deysizlarmi, tushunkalar deysizlarmi, shikolatlar, qo'l mevalar. Xullas o'rtoqlar, Andijon bo'yicha assortimentlari eng bomba do'kon mana shu do'kon bo'lar ekan. Andijonlik akaxonlar, ukaxonlar O'zbekistonda nima mahsulot trendga chiqsa, birinchi bo'lib mana shu o'rtoqlar Baraka do'koniga yetib kelar ekan. Misol uchun mana Xitoy marojnisini ko'rsanglar bo'ladi. Undan tashqari o'rtoq Severni marojnilari, xullas Libboy assortiment bor ekan. Undan tashqari akaxonlarimiz 20 mingdan beri o'rtoqlar suv bilan shug'ullanishar ekan. Libboy assortiment suvlarni blok topishingiz mumkin. Endi masalani batafsil tushuntirib beraman. O'rtoqlar, bu Optim do'konimizning manzili qayerda desanglar, Andijon shahar 4-mikrorayon o'rtoqlar Baraka Optim. Kevrasizlar, mana shu videoni Andijonlik akaxon, ukaxon, opaxonlar jo'natib qo'yamiz. Nimalar kevrasizlar?